Bugun sizlarga обзор qilaman deb 1 milliondan voz kechdim. Video oxirida 1 millionga arziydimi, yo'qmi, kommentariyada fikringizni qoldirib keting. Har xil kremlar haqida eshitgansizlar, lekin tilla krem haqida eshitganmisiz? Aniq eshitmagansiz va hozir bu videoda albatta siz nafaqat eshitasiz, balki ko'zingiz bilan ham ko'rishingiz mumkin. Kremimiz tarkibida 24 karatli oltin bor desam, ishonasizmi? Oltin kremchalarimiz terini darhol uyg'otadi, uning go'zalligi va yoshligini saqlab qolishda yordam beradi. Terini sezilarli darajada tarang qilib beradi. Tarkibi 600 dan ortiq qimmat moddalardan tashkil topgan. Kremimiz terini yumshatadi, oziqlantiradi, uning rangini va elastikligini oshiradi, qarishni sekinlashtiradi. Teri hujayralarini qimmatbaho yoshlik energiyasi bilan to'ldiradi. Bu kremimizni 30 yoshdan boshlab tavsiya etamiz. Набор imizda 8 ta mahsulot bor. Siz bemalol o'zingizni sevsangiz, albatta bu kremimizdan ishlatib ko'ring. Xo'p, kommentariyaga yozing qani, narxiga arziydimi? Bugun sizlarga обзор qilaman deb 1 milliondan voz kechdim. Video oxirida 1 millionga arziydimi, yo'qmi, kommentariyada fikringizni qoldirib keting. Har xil kremlar haqida eshitgansizlar, lekin tilla krem haqida eshitganmisiz? Aniq eshitmagansiz va hozir bu videoda albatta siz nafaqat eshitasiz, balki ko'zingiz bilan ham ko'rishingiz mumkin. Kremimiz tarkibida 24 karatli oltin bor desam, ishonasizmi? Oltin kremchalarimiz terini darhol uyg'otadi, uning go'zalligi va yoshligini saqlab qolishda yordam beradi. Terini sezilarli darajada tarang qilib beradi. Tarkibi 600 dan ortiq qimmat moddalardan tashkil topgan. Kremimiz terini yumshatadi, oziqlantiradi, uning rangini va elastikligini oshiradi, qarishni sekinlashtiradi. Teri hujayralarini qimmatbaho yoshlik energiyasi bilan to'ldiradi. Bu kremimizni 30 yoshdan boshlab tavsiya etamiz. Набор imizda 8 ta mahsulot bor. Siz bemalol o'zingizni sevsangiz, albatta bu kremimizdan ishlatib ko'ring. Xo'p, kommentariyaga yozing qani, narxiga arziydimi?